Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tuzukmisizlar? Hurmatli teletomoshabinlar, mana menga hozir ertalabda mana shu televizorni olib kelishdi. Daewoo'ni tuneri bilan. AVga o'tmay qolgan, knopkalari ishlamay qolgani uchun buzildi deb olib kelishdi. Hozirgina mana almashtirib qo'ydik mana buni. O knopkani. AVga o'tkazadigan televizorda корейский tunerdan olib unga qo'yildi. Keldingmi? Xudo xohlasa chiroyli qilib ko'rsatib beramiz mana shuni. Har zamonda kelib turadi bu televizorlar. Tobora kamayib ketyapti hozir. Hamma yapaloq televizorga o'tib ketyapti. Bularni ustasi kam endi hozir. Olib borsangiz, men tuzatmayman deydi ustaxonada. Qayerga borishini bilmaydi. Adresini aytishadi, menga olib kelishadi mana shu yerda. Bittadan layk bosib yuborasizlar. Meni ko'rib turgan do'stlar.